hamaga assalomu alaykum o'rtalarizormisizlar. Ay, roza Ramazonlaringiz muborak bo'lsin. Rozalarda charchamasdan, qiynalmasdan o'qishlarni. Yonimda Yasmina jo'lik qilib yotibdi. Qilig'ini qilishini ko'ryapsizlarmi? Bu jo'lim meni, mashalloh senga. Ay, ustimdagi g'ijam ko'ylagimga ahamiyat bermanglar. Bu rahmatli oyjonim qo'ylaklari O'zbekistonga Imona 1 yoshda paytida qizimga aqiqa qilgani borganmiz va Imonani uydagilarga ko'rsatgani borganmiz va o'shanda oyjonimdan bironta ko'ylagingizni bering deb so'rab olgandim. Xudo xolasa qachondir namoz o'qisam, namoz boshlasam sizni ko'ylaklaringizni kiyib o'qimoqchiman deb. Va aytmoqchi bo'lganim kecha sizlar uchun kecha chunki bu videoni уже ertaga qo'yaman. O'zbekistonda yaqinlarimiz oyjonimni 40 bizni Surxondaryoda shunaqa 40 deyiladi. Ya'ni bitta inson olamdan o'tgandan keyin 35 kunda adashmasam o'tkaziladigan marakasi xullas 40 kuni o'tkazishdi va bugun men ham Amerikada bo'lsam ham ikkita o'zbek qo'shnim bo'lsa ham o'sha ozroq osh damlab oyjonim haqlariga savob yog'ilishi uchun is chiqarmoqchiman. Xullas hozir osh qilaman va oshga nimalar ishlataman jarayonni qisqacha lavhali sizlarga ham ko'rsataman va yana aytmoqchi bo'lganim juda ham ko'p kishi takror va takror rahmatli oyjonimni duo qilib haqlariga menga ta'ziya bildirib kommentariyalar yozyapti. Hammalaringizga men rahmat, hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Yasmina. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ojon, mashallah. Look at my picture. Rasm tushirib qaraylar deyapti, ko'rsat. The cheese. Cheese. Okay. Demak, oshlarimga nimalar ishlataman? 3 xil yog, zig'ir yog, olivka yog'i va ozgina sariyog qo'shaman. Hamma ishlatadigandek guruch, sabzi, chesnok, qalampir, zira, nohot, 2 xil go'sht, mol go'shti va qo'y go'shti. Piyoz, tuz qo'yish bu yerda esimdan chiqibdi. No, tuz albatta solinadi. Va hozir oshimni boshlayman. Inshaalloh uyaltirmasin, chiroyli bo'lib, mazali bo'lib pishib chiqsin. Mana oshim mana shunaqa bo'lib tayyor bo'ldi. Hozir bitalaganini o'zimizga ikkitasini qo'shnilarga olib chiqamiz. Imona xon, ketdik-ku qizim. Oh my gosh, man bilan yugurishni qarang. Thank you.